Halife sözünün lügavi manası nima? Payg'ambarimiz Muhammad aleyhisselam o'z vafotlardan oldin yaqin sahobalardan biri Abu Bakr Siddiqni namozga imomlik qilishga chaqiradilar. Payg'ambar nazarga tushgan zotga musulmonlar o'zgacha hurmat bilan qaraydilar va Allohning elchisi vafot etgandan so'ng aynan Hazrati Abu Bakrni o'zlariga boshliq saylaydilar. Musulmonlarning ko'pchiligi, aksariyati imomatchilikni, ya'ni imomgarchilikni Abu Bakr Siddiqqa yuklatilgan bo'lsa, demak bu kishi u kishiga o'rinbosar bo'ladi. Deb turib shu voqeadan keyin musulmonlar saylov natijasida Abu Bakr Siddiqni o'rinbosar qilib saylashadi va shu o'rinbosar degan nom xalifa degani. Shu taxlit xalifalik davlati va uning rahbari xalifa tushunchalari vujudga keldi. Ushbu xulafoi roshidin davri 661-yilgacha davom etdi. Keyin ummaviylar hukmronligi boshlandi. O'sha ummaviylar xalifaligidan keyingi davrni qaraydigan bo'lsak, ana shu xulafoi roshidin davridagi saylov natijasida saylanadigan o'rinbosarlar, xalifalar, ya'ni o'rinbosarlar, bu o'sha xalifa so'zi o'rinbosarga taalluqli. Ana shu o'rinbosarlar, demak, Muaviya davrida, ya'ni o'sha Umaviylarning boshida turgan, o'sha xalifalikni boshqargan birinchi shaxs bu Muaviya hisoblanadi. U kishi saylovni yo'qqa chiqaradi va shu bilan birgalikda monarxiya tuzumini keltirib chiqaradi. Ya'ni xalifalikning rahbari endi saylanmaydi, balki avloddan avlodga o'tadi. Podshohlik boshlanadi. Jamoat tomonidan saylanadigan xalifalar davrining boshlanishi 632-yil edi. Uning tugashi esa 661-yilga to'g'ri keladi. Ya'ni payg'ambar alayhissalomning bashoratlari amalga oshadi. Payg'ambarimiz alayhissalotu vassalom al-xilofatu ba'di 30 sana deb marhamat qilganlar. Ya'ni mendan keyin xalifalik 30 yil bo'ladi deb marhamat qilganlar. Va undan keyin podshohlik, undan keyin rahbarlik bo'ladi deb ham marhamat qilganlar. Imom Tabaroniyning rivoyatlari hadis sharif. Mana payg'ambar alayhisolatu vasallam 30 yil bo'lishligini va undan keyin rahbarlik bo'lishligini, rahbariyat bo'lishligini aytib ketganlar. Undan keyin yana xalifalik bo'ladi. Dunyoda degan hadislari bormi shu hadis? Yo'q. Xalifalikning 30 yil davom etishi haqidagi bashorat bejiz bo'lmagan. Payg'ambar alayhissalom vafotlaridan so'ng islomda uzilish bo'lishining oldini olish maqsadi ko'zlangan. Islom mustahkam bo'lgach, musulmon olamida ibtidoiy ko'rinishdagi xalifalikning o'rniga podshohliklar va boshqaruvning boshqa ko'rinishlari vujudga keladi. Bu hayotiy va tarixiy rivojlanishning belgisi. Shuning uchun bu yerda qanaqadir bir urg'u berib turib, hozirgi davrda xalifalikni tiklash kerak yoki ana shu 30 yil davom etgan xalifalikni hozir tiklab bo'ladi degan fikrlarni hammasi puch fikrlar. Islom aqidasini inkor etayotgan va aksariyat musulmonlar xohish irodasini oyoq osti qilayotgan kimsalar esa taraqqiyotni to'xtatishga va insoniyatni ortga qaytarishga urinmoqda.